xo'sh bu kitobdan ko'zlangan muddaoni ushbu kitobdan muddao hayotda nima muhim va nima muhim emas degan savolga javob topishda sizga yordam berishdir ishonchim komil hozirda omadsizlik ba'zan ishlarning o'xshamasligi vatamom tabiiy holligini unutib yuborgan insonlar talaygina bilaman sirtdan bu aqliy tanballikdan yangraydi biroq bu aslini olganda hayot mamat masalasidir gohida muvaffaqiyatsizlikka uchrashning yomon jihati yo'qligiga ishonmaganimiz bois omadsiz pallalarda o'zimizni ayblashni boshlaymiz go'yoki muammolar girdobiga girdobida qolib ketgandek his qilamiz oqibatda asabiylashish ichkilik yoki eng yomoni insonlarning hayotiga zomin bo'lishga zamin yaratadigan ayanchli harakatlar sodir etiladi hamma narsa har doim zo'r bo'lishini istash insonni nadomat orasiga tushirib qo'yadi afsuski jamiyatimizda bu tendensiya kuchayib bormoqda la'natlangan o'radan qutulib ketish amrimahol beparvolik bular bo'lmas sabab tufayli qayg'uravermaslik hayotdan kutgan mujdalarimizni qayta ko'rib chiqishga tahlil qilishga va muhim narsalarni anglashga yordam beradi bunday ko'nikmani hosil qilish kishida kamina amaliy ma'rifat deb ataydigan xislatning ildiz yoyishiga zamin yaratadi bu yerda men mutlaq ertakdagiday mukammal va ba barcha tashvishlarning intihosini anglatuvchi farog'atni nazarda tutyapman aksincha amaliy ma'rifat ba'zan tashvishlanish qiynalish odatiy hol ekanligini tushunish nima qilgan taqdiringizda ham umr omadsizlik yo'qotish tassub va hatto o'limdan iboratligini anglash bunga ko'nikish demakdir hayot sizga otadigan toshlarga tayyor turish u sizga juda ko'p tosh otadi ishonavering u atagan barcha ko'ngilsizliklarga shay turish qaysidir ma'noda sizni mushkulotlar qarshisida yengilmas insonga aylantiradi alal xusus og'riqni yengishning yagona usuli unga qanday chidashni o'rganishdir ushbu kitob sizdagi muammolar yoki og'riqlarni bartaraf etmaydi men sizga bor gapni yozmoqdaman bu kitob ki, sizni ulug'likka ki, yetaklaydigan qomus bo'lolmaydi binobarin ulug'lik ongimizdagi illyuziya o'ylab topilgan intiho hayoliy atlantidamizdan o'zga narsa emas biroq bu kitob og'riqni qurolga jarohatni kuchga muammolaringizni bir qadar ijobiylashtirishda işte yo'l ko'rsatadi shuning o'zi haqiqiy o'zgarish emasmi kitobdan qiyinchilik va u bilan kurashish uni aql bilan yengish tushunish bo'yicha yo'riqnoma o'rnida foydalanishingiz mumkin bu kitob og'ir tashvishlarga qaramay yengil qadam tashlash buyuk qo'rquvlar og'ishida yurakni sokin tutish yig'lash asnosida ko'z yoshlar ustidan kulish haqidadir bu kitob biror narsani qo'lga kiritish qozonishni emas qo'yib yuborishni hayotga tashqaridan nigoh tashlash va chindanda muhim bo'lgan narsalardan bo'lak hamma xavotirlarga qo'l siltashni o'rgatadi bu kitob ko'zlaringizni yumgan holda bo'shliqqa o'zingizni otib sog' qolishni tegirmondan butun chiqish borasida saboq beradi u sizga kamroq tashvishlanish yo'llarini ko'rsatib kamroq urinishni o'rgatadi baxt muammodir taxminan ikki yarim ming yil ilgari bugungi nepal hududidagi himolay tog'lari etagida ulkan saroy qadrostlagan edi u yerda yashagan shohning oilasida bir kuni o'g'il farzand dunyoga keladi shoh bu farzandining butunlay betashvish hayot kechirishini qiyinchilik neligini bir zum bo'lsada his etmasligini istab uning har bir xohishi har bitta til tilagi so'zsiz bajo keltirilishiga sharoit yaratmoqchi bo'ladi u saroy atrofiga baland devorlar qurdirib farzandi ya'ni shahzodani tashqi olamdan himoyalab qo'yadi shoh o'g'lini turfa noz ne'matlar va sovg'a salomlar og'zidan chiqqanini bexato bajaradigan xizmatkorlar bilan o'rab behad erkalashda davom etadi hammasi rejalashtirilgandek bo'ladi bolakay inson zotining kundalik tashvishlaridan bebahra o'sa boshlaydi shahzodaning butun bolaligi shu alfozda o'tadi ammo nihoyasiz hashamat va cheksiz boylikka qaramasdan uning hayotdan ko'ngli to'lmay boradi hamma narsa unga ma'nosiz va maqsadsizday tuyulardi otasiga nima berishidan qat'i nazar unga ke, kamday ko'rinar qalbiga halovat baxsh etmasdi oxiri bir kuni tunda shahzoda baland devorlar ortidagi dunyoni ko'rish uchun saroydan qochib chiqadi va hayotida ilk bora odamzod boshdan kechiradigan azob uqubatlarga o'z ko'zi bilan guvoh bo'ladi u bemor keksaygan boshpanasiz darbadar va hatto o'layotgan insonlarni ko'radi saroyga qaytgan shahzoda ruhan azoblanishni boshlaydi ko'zlari bilan ko'rgan hodisalarni hazm qilolmay atrofdagi hamma narsa haqida xavotir oladigan va ulardan shikoyat qiladigan bo'lib qoladi barcha yoshlarga xos bo'lgan sajiya bilan u o'ziga yaratilgan sharoitlar uchun otasini ayblashga malomat qilishga chog'lanadi shahzoda aynan boylik va to'qlik uni baxtsizlik jariga yetaklab hayotidan ma'no mazmunini ayirganiga ishonardi u qochib ketishga qaror qiladi lekin shahzoda o'zi da ko'proq otasiga tortgan edi uning ongida ham buyuk g'oyalar aks sado beradi u nafaqat saroyni tark etish balki shohlik maqomidan oilasidan har qanday mulkdan voz kechish ko'cha ko'yda hayvonlardek loy va irkich joylarda yotib yurish umrining oxirigacha ochnahor yashash o'zini hayot ne'matlaridan mosuvo qilib begonalar yeb tashlab ketgan sarqitlar bilan oziqlanish fikriga keladi keyingi oqshom shahzoda yana saroy devoridan oshib o'tadi bu safar u qaytib kelmaydi yillar davomida darbadar yalangoyoq gadoydek umr kechirib jamiyat nigohida eng past qatlamdagi insonga aylanadi o'zi istaganday juda og'ir ahvolda kun ko'radi u kasallik ochlik og'riq va yolg'izlikni boshdan o'tkazadi o'zini ochlik bilan shu qadar cho'ng azoblarga duchor etadiki o'lib ketishiga bir baxya qoladi oradan bir necha yil o'tadi keyin yana bir necha yil shundan keyin hech narsa ro'y bermaydi shahzoda oqibatlarchidagi çıda, hayot u kutganday emasligini sezishni boshlaydi bunday umr u kutgan halovatga eshik ochmasligini tushunadi bunday turmush dunyoning sirini undan ko'zlangan maqsadni ochib bermaydi umuman olganda shahzoda ko'pchiligimiz tushungan quyidagi hodisani tagiga yetadi qiyinchilik juda yomon narsa bu holatdan u ma'no topmaydi shahzoda hayot mazmuni va boylik mana kambag'allikda ekanligini qalban his qiladi ongi bilan tushunadi natijada u um, o'ylagan buyuk g'oya aslida bekor gapligiga to'liq amin bo'ladi va ba. boshqa yo'lni qidirishga tushadi fikrlari chalkashib ketgan shahzoda orasida bo'lib yana yo'lga otlanadi va daryo yoqasida katta bir daraxtga ke duch keladi u boshqa buyuk g'oyani o'ylab topmaguncha shu daraxt tagida o'tirishga qaror qiladi afsonalarga ko'ra bezovta kayfiyatli shahzoda daraxt tagida qirq to'qqiz kun o'tiradi inson bir xil holatda qirq to'qqiz kun qanday qilib o'tirishi mumkin degan biologik savol bilan chalg'imay inson bu vaqt oralig'ida shahzoda bu vaqt oralig'ida anglagan muhim haqiqatlarga nazar solamiz ushbu haqiqatlardan biri quyidagicha edi hayotning o'zi aslida azob uqubatdir boy boyligi tufayli qiynaladi kambag'al qashshoqligidan ozorlanadi yolg'iz insonlar oilasi yo'qligi bois azoblansa oilali odamlar o'z oilasi sabab qiyinchilikka yo'liqadi dunyoviy lazzatlarni izlagan kimsalar aynan mana shunday lazzat tufayli mashaqqat chekadi dunyo lazzatlaridan tiyiluvchi insonlar shu tiyilish sabab azoblanadi barcha azob uqubatlarni bir xil deb bo'lmaydi ayrim uqubatlar boshqalariga qaraganda bir necha karra og'irroq biroq hamma qaysidir ma'noda azob uqubat chekishi bor gap oradan yillar o'tib o'sha shahzoda o'z fazifasini yaratib olamga yoyadi ushbu fazifaning birlamchi va asosiy g'oyasi quyidagicha yangraydi azob uqubat va yo'qotishlardan qochib bo'lmaydi ularga qarshi turishda urinmaslik kerak o'sha shahzoda keyinchalik budda nomi bilan dunyoga taniladi agar u haqda eshitmagan bo'lsangiz sizni ishontirib aytamanki u buyuk inson bo'lgan bizning ko'plab g'oyalarimiz va idrokimiz asosida muayyan bir ishonch mavjud bu ishonchga ko'ra garvard universitetiga kirish yoki lego o'yinchog'ini yig'ish singari vaqtni ham algoritmlash mumkin unga ko'ra agar x ga erishsam Y kabi ko'rinsam va Z ga o'xshagan inson bilan yashasam baxtli bo'laman shu ishonchning o'zi muammodir binobaran baxt bu yechiladigan matematik tenglama emas qanoatsizlik va xavotir inson tabiatidagi ajralmas unsurlardandir ular inson baxtini tashkil qiladigan zaruriy hodisa hisoblanadi budda bu borada ilohiy va falsafiy nuqtai nazardan fikr yuritgan men ham bu bo'limda shu haqida faqat biologik jihatdan gapiraman bunda bizga pandalar yordam beradi hafsalani pir qiluvchi panda sarguzashtlari agar men super qahramon yarata olganimda hafsalani pir qiluvchi pandani o'ylab topardim u ko'ziga yaltiroq niqob taqab besnoqay qorniga ancha kichkina mayka kiyadi o'rtasida katta t harfi tə tushirilgan uning super qudrati odamlarga achchiq lekin ular eshitishi kerak bo'lgan haqiqatni aytishdan iborat bo'ladi panda xuddi idish tovoq sotuvchisi singari eshik meshik yurib kishilarga yoqimsiz narsalar haqida gapiradi masalan deylik eshikni qoqib qarshisida turgan odamga qarab shubhasiz men shubhasiz ko'p pul topish sizga huzur bag'ishlashi mumkin lekin pul farzandlaringizni sizni sevishga majburlay olmaydi yoki agar siz xotinimga ishonamanmi deb o'zingizdan so'ragan bo'lsangiz demak ishonmas ekansiz yoki siz do'stlik deb atayotgan ish aslida odamlarni hayron qoldirishga qaratilgan urinishdan o'zga narsa emas deydi shundan keyin uy sohibiga xayrli kun tilab keyingi ishni qoqishga yo'l oladi bu ish bir vaqtning o'zida ham ajoyib ham og'ir ham xazin ham ishonarli va kerakli bo'lardi nima bo'lganda ham ochiq haqiqatlarni tinglash juda yoqimsiz hafsalani pir qiluvchi panda hech kim xushlamaydigan biroq barcha uchun kerakli super qahramon bo'lardi uning so'zlari biz iste'mol qilayotgan ma'nan soxta taomlardan keyin parxiz meva singari jonimizga xush yoqadi panda o'z haqiqatlari bilan tushkun holatga tushursa-da, hayotimizni yaxshilardi u bizni bo'laklarga ajratib tashlash orqali kuchimizga kuch qo'shar va zulmatli zulmatni ko'rsatish bilan kelajagimizni yorqinroq qilardi pandaning gaplariga quloq tutish kishida syujet oxirida ijobiy qahramon o'ladigan filmni tomosha qilganday taassurot qoldirgan bo'lardi garchi film o'z xotimasi bilan sizni mahsun qilgan bo'lsada u real va haqiqiy tuyulgani uchun uni yanada ko'proq yaxshi ko'rgan bo'lardingiz keling bugun men shu pandaning niqobini kiyib sizga yoqimsiz haqiqatlar haqida so'zlab beray odamlar qayg'urish biologik jihatdan foydali bo'lgani uchun qayg'uradi tabiat shu orqali bizni o'zgartiradi mohiyatan inson hamisha ma'lum darajadagi qanoatsizlik va xavotir bilan yashaydi chunki bunday xususiyatlar odamni olg'a borishga yashash uchun kurashga undaydi biz o'zimizda mavjud barcha narsaga shukur qilmaslik va o'zimizda yo'q birgina narsa bilan qanoat hosil qiladigan tartibda yaratilganmiz muntazam qanoatsizlik inson zotini kurashadigan intiladigan bunyod qiladigan va zabt etadigan mavjudotga aylantiradi demak azob va baxtsizligimiz inson yuksalishidagi nosozlik emas balki ajralmas xususiyatdir og'riq va uning har qanday turi kishi organizmini harakatga keltiruvchi samarali usuldir deylik oyoq barmog'ingizni stolga urib oldingiz agar menga o'xshagan bo'lsangiz bunday paytda avliyolarni yig'latadigan noxush so'zlarni aytib baqirasiz yoki his qilayotgan og'riq uchun bezabon buyumni ayblab yarimas stol deysiz bundan ham battari og'riyotgan barmoq interyer dizaynining to'g'riligiga shubha bildirishga turtki berib qaysi to'nka stolni bu yerga qo'ydi nima balo deb qichqirasiz mavzudan chalg'ib ketdim urilgan barmoqdagi qattiq qat og'riq ha ha o'sha men siz va avliyolar yomon ko'radigan og'riq muhim sabab tufayli mavjuddir jismoniy og'riq asab tizimining mahsuli bo'lib teskari aloqa yordamida u bizga qayerdan yurish va qayerga yurish mumkin emasligini anglashda yordam ko'rsatadi qachonki biz u belgilagan cheklovlardan chiqib ketsak asab tizimimiz bu ish uchun bizga dakki berib uni boshqa qaytarmaslikka chaqiradi shu bois qanchalik yomon ko'rsak ham og'riq aslida foydalidir yosh va e'tiborsiz bo'lganimizda og'riq bizni diqqat qilishga o'rgatadi u biz uchun yaxshi va yomon bo'lgan narsalarni ko'rsatadi shaxsiy chegaralarimizni tushunish va amal qilishga yordam beradi og'riq tufayli issiq pechka yaqinida turish va metal buyumlarni rozetkaga tiqish xavfli ekanligini tushunamiz shu bois og'riqdan qochish doim ham foydali bo'lavermaydi chunki shunday paytlar bo'ladiki u inson uchun hayot hayotnomad masalasiga aylanadi ammo og'riq faqatgina jismoniy bo'lmaydi buni serialning keyingi faslini kutib kun sanagan odamdan so'rasangiz sizga mendan ham aniqroq qilib ta'riflab beradi odamzod kuchli ruhiy iztirobni his qilishga ham qodir boz ustiga tadqiqotlarda aytilishicha miyamiz jismoniy va ruhiy iztirob o'rtasida katta farqni sezmas ekan masalan sevgan qizim menga xiyonat qilganini eshitganimda kimdir boshimdan sovuq suv quyib yuborganday bo'ladi bunday paytda inson ehtimol yurakka sanchilgan xanjar og'rig'ini his qilar jismoniy og'riq singari ruhiy iztirob ham muayyan tenglikning buzilganini buzilgani yoki ma'lum chegaradan chiqib ketilganiga ishora qiladi ruhiy azob ham jismoniysi kabi har doim yomon yoki keraksiz bo'lavermaydi ba'zan hissiy yoki ruhiy og'riqni tuyish salomatlik uchun muhim va zarur bo'lishi mumkin xuddi stolga urilgan oyoq barmog'idagi og'riq bizni to'g'ri yurishga o'rgatganidek inkor va omadsizlik tufayli paydo bo'lgan hissiy og'riq kelajakda bunday xatolarni takrorlamaslikka tayyorlaydi hayotdagi noqulaylik va tashvishlarga ko'z yumayotgan jamiyatning eng katta xatosi shundaki u og'riqdan olinadigan ijobiy jihatlarni ilg'amay qolmoqda bu esa o'z navbatida bizni real bor, borliqdan uzoqlashtiryapti balki siz har qanday tashvishdan batamom xoli bo'lgan ehtiros va baxt bilan to'lib toshgan hayot haqida og'zingiz suvini oqizib orzu qilarsiz ammo shu narsa kunday ravshan yerda muammolar hech qachon yakun topmaydi tugamaydi nihoyasiga yetmaydi mana hafsalarni pir qiluvchi panda ham yetib keldi gulxan atrofida ikkimiz o'tirib hayol xa surdik uning aytishicha hayotda muammolar aslo tugamas lekin ularni yoqimli muammolarga aylantirish o'z qo'limizda ekan jahondagi eng boy odamlardan bo'lgan lorren baffetda pul bilan bog'liq muammolar bor biroq bunday muammo ko'chadagi uysiz tilanchini ham chetlab o'tmagan shunchaki baffetda bu muammo tilanchiga qaraganda yoqimliroq hayot ham shunaqa hayot tuganmas muammolar zanjiridan tashkil topgan mark dedi panda va qo'lidagi chimligini ichib pushti soyabonni to'g'irlab qo'ydi bitta muammoni hal etib boshqa muammoni yaratasan biroz sukunatdan keyin undan qayerdan paydo bo'lib qolgani nega biz bu yerda ekanligimiz haqida so'radim muammosiz hayotdan umidingni uz g'udrandi panda bunday hayot xom xayol xolos aslan hayot faqatgina yoqimli muammolardangina tarkib topishi mumkin shunday deya u qo'lidagi finjonni qo'ydi sambrero shlyapasini to'g'irlab kunbotarga qarab ravona bo'ldi